o'g'rini qo'riqlash uchun qo'ygan qorovulimiz o'zi o'g'ri bo'lsa sotuvchimiz o'zi o'g'ri bo'lsa kassadan o'zi pul o'g'irlab tursa dodimizni qaytamiz biz u begonani qo'ying xotin xiyonat qilib tursa dogdimizni qaytamiz biz o'rta xiyonat qilib dodimizni dogdimizni qaytamiz biz ana bugun shu ishlar bo'lmasligi uchun biz dinimiz bo'lgan islomni nasihatlariga bugun quloq solishimiz kerak xo'p deyishimiz kerak amal qilishimiz kerak shunda inshaalloh o'lim soatimiz ham chiroyli go'zal bo'ladi payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki musulmonni musulmonni ustida haqlari bor dedilar bittasi yo'liqqaningda dedilar salom ber dedilarsal oralaringda salomni keng yoyinglar dedilar rasululloh layhioi o'zlarini sifatlari shunday edilarki rasululloh alayhissalom kim ro'para kelsa yoshmi qarimi boymi kambag'almi birinchi bo'lib salom berardilar birinchi bo'lib salom berish bu kamtarlikni bir belgisi kim birinchi bo'lib salom berib yursa dunyoda birinchi bo'lib qiyomat kuni xudoni rahmatidan unga nasib qiladi dedilar xudo birinchi shu rahmatni o'sha bizga berar ekan bu degani xudoni rahmatidan birinchi bo'lib man nasibador bo'ladigan odam man basman degan odam assalomu alaykum desin qo' yoniga rahmatullohni qo'shsin eshitgan odam darhol ya'ni assalomu alaykum degani man sizlarga tinchlik yaxshilik tilayman degan qarang naqadar go'zal salom naqadar go'zal duo doim bir birimizni ko'rganda bir birimizga tinchlik yaxshilik tilab tursaka beixtiyor o'tirganimizni bilasizmi birinchi duo xudo tinchligini bergin deb duo qilamiz bilasizmi til shunga ketadi nimaga chunki ne'matlar ko'p ne'matlar ichida ulug' ne'matlar ko'p shu ulug' ne'matlarni qatorida turadigan ne'mat bu tinchlik ne'mati azizlar agar hozir tinch bo'lmaganimiz shu yerga kelib o'tirarmidik shu yerga kelib man sizlarga masala qilib beraman berarmidim siz kelib eshitarmidiz yo'q kelmas di notinch joyda kim ko'chaga chiqqisi keladi kim o'lgisi keladi ya'ni rasululloh alayhisalomaygi birinchi o'sha haq salom alik qilish qiyomatda alomatlaridan bittasi qiyomatga yaqin musulmonlar faqat tanishlar bir biri bilan salom alik qiladigan bo'lib qoladi notanishlar bir biri bilan salom alik qilmaydi indamasdan o'tib ketadigan bo'lib qoladi degan ekanlar biz deyarli yashab turgan joyimizda ro'paramizdan chiqqanga salom berver chunki deyarli musulmonlar yashaydigan joyimiz biz beravering salom mayli yosh bo'lsin mayli kambag'al bo'lsin mayli dushmanimiz bo'lsin mayli kecha bizga xiyonat qilgan odam bo'lsin assalomu alaykum boldi mayli xohlasa haliga olsin xohlasa betimizga qarasin lekin biz o'zimizni burchimizni vazifamizni ado qilib qo'yadik ikkinchisi agar bir murojaat bilan chaqiradigan bo'lsa yo uygami yo boshqa ish bilanmi rasululloh alayhisalom chaqirig'iga ijobat qilib qo'ydilar to'yga aytadi marosimga aytadi yo nimadir bilan chaqiradi shunda imkoni bo'lib turib vaqti bo'lib turib o'sha joyda yomon gunoh ish bo'lmay turib chaqirilgan joyga bormaslik ham bu mutloq islomimizni odobiga to'g'ri <laughs> kelmas ekan nimaga bizga zaril odamni bir joyga aytsa uni to'yiga uni marosimiga ishimiz chiqib qolmaydiyu nimaga oddiyroq odam aytsa qanaqadir belim og'riyaptimi deymiz qanaqadir boshim og'yo'q boshigiz ham og'rigani yo'q beliam ham og'rigan uyqu kelyapti chunki biz man biz deganda man o'zimni qo'shib gapiryapman e'tibor beryapsizlari biz deb gapiryapman biz hammamiz shunaqa bo'lib qoldikki odamlardan keladigan foydaga qarab muomala qiladigan bo'lib qoldik bu achchiq haqiqat qaterdan bilasan desangiz man ham sizlar singari yashayapman hayotda onam ko'chaga chiqaman bozorga boraman yuraman gaplashaman san o'zing shunaqadirsan desangiz to'g'ri balkim man shunaqadirman lekin shunaqalarni ham ko'p ko'ryapman kimligingizni bilgandan keyin o'zgaradigan odamlarni ko'p ko'ryapman boshida o'rtacha ko'rishadi o'rtacha muomala qiladi yo o'sha yerda şey kimdir yo no'qib yo qulog'iga aytsa yo o'zini tanishtirsa bitta boshqa haligi odamni boshqacha odamn turadi hozir deysiz yo'q oshanqa bo'lmaylik shunaqangi inson bo'lmaylik biz eng oddiy oddiy odamlar masalan oddiy ishchi xalqmiz shunaqangi odamlarni ham hurmatini joyiga qo'yaylik odamlarni so'rtiga ajratmaylik biz shunda biz rasululloh alayhissalom aytgan ummat bo'lamiz biz endi man buni aytishim mana raslullohadislari ya'ni chaqirganda ijobat qil dedilar agar siz bilan mani odam deb bir narsaga aytdimi yo chaqirdimi vaqtimiz bo'lsa imkonimiz bo'lsa o'sha joyga borishligimiz rasululloh alayhissalomni sunnatlari birkan keyingisi bir şey odam bizdan nasihat so'rasa agar bilsak shunga aqlimiz yetsa bilimimiz yetsa unga nasihatimizni beraylik ekan u tijoratda bo'ladimi u hayotda bo'ladimi farqi yo'q bir narsani tushunmasdan bizni shunga ep ko'rib panda nasihat olaman dedimi o'sha şey panda nasihatimizni beraylik ekan keyingisi kuchirib alhamdulillah desa yarhamukalloh deylik ekan ya'ni kuchirib alhamdulillah desa sog' bo'ling emas alhamdulilloh degan odamga yarhamukalloh degan javobni qaytarib qo'yaylik ekan keyingisini aytdilarki kasal bo'lsa borib ko'r dedilar bu ham u tepadagi hali chaqiriqqa ijobat qilishda odam ajratib ajratyapmiz ku kasal bo'lganda odam ko'rishda ham odam ajratib qo'ymaylik azizlar bu ichimizdagi yashirib yurgan kamchiliklarimizdan bittasi shu agar biz uchun foydali bo'ladigan odam kasal bo'lsa 150 kilometrga borib bo'lsa ham ko'rib kelyapmiz qo'lidan ish kelmaydigan bizga uncha foydasi tegmaydigan bir devor qo'shni kasal bo'lsa aqalli kirib oohvo so'rab qo'ymayapmiz yo'q bu umuman umuman to'g'ri kelmaydigan ish mantiqan ham to'g'ri kelmaydigan ish u agar bir devor bo'ladigan bo'lsa unda qo'shnichilik haqqi ham bor ikkinchisi kasal bo'lsa biz ko'rib kirib qo'yishimiz haqqi ham bor qarang dinimiz naqadar go'zal dinki otalarimizni bir gaplari borki odamni taptini odam oladi degan gap bor e bizda shunaqa gap bor bizni viloyatimizda shu gap bor odamni taptini odam oladi bu nima degani desa наstrоенияsi yo'q kasal odam o'tirsa bir odam kelib assalomu alaykum e ko'rinishingiz zo'r rangigiz yaxshi oqarib yotgan ham oshna nima bo'ldi ranginga o'lib qolay desa demaydi kasal ko'rishdan işte, odam e zo'rsanu vahima qilmagin deb turib az bo'lsa yaqin olib yo uka yo aka yo quda deb chiroyli muomala qilsang yoki bir tushkunlikka tushib qolgan odam bo'lsa oshna bo'l boshing omon hali bu qarzingdan ham qutulasan xudo xohlasa mana bu tuhmatlar ham yo'q bo'lib ketadi xudo xohlasa kim tuhmat qilgan bo'lsa u xudo ko'rib turibdi o'zi hammasi go'zal bo'ladi inshaalloh deb bizni qarang dinimizni go'zalligini bitta insonni tushkunlikdan olib chiqib ketishlik g'amini ham yegan dinimiz agar man tushkunlikka tushsam sizlar nasihat qilmasalang yoki sizlardan kimdir tushkunlikka tushsa men borib nasihat qilmasam bilasizmi bizni shayton shu paytda olib yani ketib qoladida yo qanaqadir noo'rin gaplarni gapirib qo'yamiz yoki yani qanaqadir noo'rin ishlarni eshitib qolamiz uni yani goda eshitib qolamiz ha desa falonchi o'z joniga qasd qilibdi deymiz bunday surishtirsangiz qanaqadir bitta muammo sabab bo'lgan yani unga birov nasihat qilmagan yordam bermagan yo qanaqadir bir edi o'zini o'ldirishlik bilan qutulaman deb o'ylaydi u undan keyingi kattaroq muammoni olib keladiku sabab o'zini o'ldirgan odam rasululloh jannatga kirmaydi de dedilarku ki, kim o'zini qanay o'ldirsa qiyomat kunigacha shundaq azoblanadi dedilarku kim o'zini qanay o'ldirsa qiyomat kuni do'zaxdi ham shunda azoblanadi dedilarku ana shuning uchun g'amgin odamni biz teki qo'ymasligimiz kerak ochnamizmi kirib nima bo'lyapti oshna qo'shnimizni aga agar ayol kishi bo'lsa xotinga kil qanaqadir g'alati shu oila kir ana ayol kishi man kirsam to'g'ri kelmaydi kir nasihat qil gapir nima muammo nima diqqatchilik nima bo'lyapti shuni bil bilib ber mana mana shuni musulmon deydi va oxirgisi aytdilarki o'lsa janozasiga ergash bor qatnash bu degani azizlar bir odam vafot qilsa uni biz tanishimiz shart emas borib janozaga qatnashishlik uchun birinchi o'rinda bizni zimmamizdagi vazifa ikkinchi o'rinda savob kerakmi qiyrot uhud tog'ida tog'dek savob kerakmi kerak boring janozaga qaterta bo'lmasin boring agar janozani savobini qancha ekanligini shakl bilan xudo ko'rsatib qo'ysinda janoza oqtarib yuramiz <laughs>